Bugun chorshanba favqulodda vaziyatlar profilaktikasi kuni. Ushbu kunda soha mutasaddilari tomonidan targ'ibot va nazorat tadbirlari ko'lami yanada kengaytiriladi. Barcha hududlarda bo'lgani kabi Navoiy viloyatida ham favqulodda vaziyatlarning oldini olish va xavfsizlikni ta'minlash tadbirlariga keng jamoatchilik jalb qilinib, targ'ibot tashviqot ishlari kuchaytirilgan tarzda tashkil etilyapti. Favqulodda vaziyatlar sodir bo'lganda xushyorlik bilan harakat qilish nafaqat o'zimizni, balki o'zgalar hayotini ham saqlab qoladi. Ayni yozning jazirama kunlarida aholi xavfsizligini ta'minlashda o'ziga xos murakkablik kasb etib, mutaxassislardan ko'proq mas'uliyatni talab etadi. Shu bois viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari yong'in o'chirish amaliy o'quv taktik mashqi bilan birgalikda cho'kayotgan odamni qutqarish va g'alla yig'im-terim mavsumida yong'in xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan mashg'ulotlar o'tkazishdi. Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi hamda hamkor tashkilotlar bilan birgalikda hududlarda cho'milish taqiqlanadigan joylarda fuqarolarni cho'milish holatlarini oldini olish borasida keng qamrovli profilaktik tadbirlar amalga oshirilmoqda. Olib borilgan profilaktik tadbirlar davomida 1200dan ortiq fuqarolarni belgilanmagan joylarda cho'milish holatlari aniqlanib, ularga yo'riqnomalar hamda tilxatlar olinib, belgilangan tartibda ularga suhbatlar o'tkazildi. Ayni yoz mavsumida insonlar soya salqin joylarga talpinadi. Ayniqsa bunday paytda maza qilib cho'milish tanaga huzur bag'ishlaydi. Har narsaning yurg'i bo'lgandek cho'milishning ham o'z qoidalari mavjud. Navoiy shahrining Yoshlik suniy ko'lida o'tkazilgan mashg'ulotlarda ushbu qoidalarga rioya qilmagan fuqarolarning hayotini qutqarishga qaratildi. Yoz maroqli o'tishi va ko'ngilsizlik sodir bo'lmasligi uchun nafaqat bolalar, balki kattalarning ham faqat ruxsat etilgan joylarda cho'milishi maqsadga muvofiq. Bir so'z bilan aytganda ushbu o'quv taktik mashg'ulotlari fuqarolarning favqulodda vaziyatlar sodir bo'lgan xodimlar tomonidan tezkor va to'g'ri harakatlanishini amaliy jihatdan o'rgatganligi bilan muhim ahamiyat kasb etdi.